Çarşamba günü Türkiye Milletçi Hareket Partisining muavin raisi, İstanbulning parlament a'zosi Fatih Yildiz, Markaziy qaror komiteti a'zolari Metin Ari, Bahattin Şengül, Aslan Soylu ve Milletçi Hareket Partisi Küçükçekme rayonining boshlig'i Akram Sarsuyundan tarkib topgan vakillar o'miki Safakoyga joylashgan Sharq Turkiston jamiyatini ziyorat qildi. Yana bir tarafdan Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining vakillar o'miki Ichki ishlar ministrligini ziyorat qilib, Uyg'urlarning nopus va puhrolik masalasida yo'liqqan masalalar haqida fikr almashtirdi. Dolqun Aysa boshchiligidagi Dunyo Uyg'ur qurultiyi vakillar o'miki 23 aprel Shvetsiyaga yetib kelib, poytaxt Stokgolmda Uyg'ur tashkilotlari bilan hamkorlashib, bir hafta davomlashadigan Uyg'ur haftaligi faoliyatini boshlagan. Ular Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini Shvetsiya parlamentida e'tirof qildirish uchun ba'zi parlament a'zolari va siyosiy yo'llar bilan ko'rishgan. Yana bir tarafdan Avstraliya Uyg'ur jamiyati va Uyg'ur harakati tashkiloti mas'ullaridan bo'lib 7 kishidan tarkib topgan bir hay'at 4-oyning 24-kuni Sidney shahrida bir qator faoliyatlarni olib bordi. Bu faoliyatlarning muhim nuqtasi ularning Avstraliya parlament a'zolaridan Uyg'ur qirg'inchiligini e'tirof qilishni talab qilish bo'ldi. Shu kuni yana Sidney universitetida Hadamni izlayman nomli hujjatli filmni ko'rsatish va Uyg'urlarning navbatdagi ig'ir vaziyati to'g'risida doklad berish yig'ini o'tkazildi. Xitoyning Fransiyada turishliq bosh elchisining oldingi kunlardagi qalaymaqon so'zlari xalqaroda kuchli munozara qo'zg'agan bo'lib, nurg'un davlatlar norozilik bildirganlikdan Xitoy Tashqi ishlar ministrligi inkos bildirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Wangning kundalik axborot yig'inida muxbirlarning bu haqda orqa-marqa savol so'rashiga duch kelgan. Ammo u javobida Xitoyning har qaysi davlatlarning eglik huquqiga hurmat qiladiganligini, Sovet ittifoqi parchalangandan keyin mustaqil bo'lgan davlatlarning eglik huquqini inkor qilmaydiganligini bildirgan. Xitoyning Anqaradagi elchixonasi Turkiya Ichki ishlar ministrining Uyg'urlarning faoliyatiga qatnashishiga norozi bo'ldi va tahdidlik so'zlarni qildi. Yegilishicha, Xitoyning Turkiyadagi bosh elchixonasi Turkiya Ichki ishlar ministri Sulaymon Soyluning Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi o'rinlashtirgan etlik faoliyatiga qatnashganligiga qarata yozma bayonot e'lon qilib, buningga qattiq norozilik bildirganligi va qattiq qarshi turganligi haqida jar soldi. Xitoy prezidenti Xi Jinping Rossiya-Ukraina urushi boshlangandan buyon tunji qitim Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan telefonda ko'rishdi. Xi Jinping urushdan keyin Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ko'p qitim ko'rishgan. Hatto Moskvada ziyoratda bo'lgan bo'lsa-mu, ammo o Zelenskiy bilan hech aloqalashib boqmagan edi. Angliya tashqi ishlar vaziri James Cleverly Xitoyning harbiy hazırlıklarını kengaytishdagi maqsadini yoshirish qilmishining ichinishli oqibat elib kelishi mumkinligini ta'kidladi. Fransiya xalqaro radiosining bu vaqtdagi xabarda qayd qilinishicha, Angliya tashqi ishlar va taraqqiyot vaziri James Cleverly 25 aprel Londonda so'zlagan strategiya nutqida Angliyaning Hind Tinch okean rayonidagi davlatlar bilan bo'lgan ittifoqdoshlik maydoni haqida to'xtalgan va Xitoyning haqiqiy niyatini oydinlashtirishga chaqirgan.